darslarimizni davom ettiramiz. Uchta saytni ko'rib chiqqandik. Mana shu narsalarni olamiz, saytlardan oladigan joylarimiz bordir. Xo'p, endi o'shani aynan qaysi tomonlarini olamiz, qanaqa ko'rinishda bo'ladi, shuni saqlab qo'yish kerak. Buning uchun men o'zim Worddan foydalanaman, ya'ni VPS Office'dan. Sizda Word bo'lishi mumkin, shuning uchun Word dedim. Nima qilamiz? Screenshotlar bilan hozir men ishlaydigan dasturda xuddi men ko'rsatgandek ishlash uchun Lightroom degan dasturni yuklab olishingiz kerak. Mana Lightroom va men bu dizayndan header olamiz dedik. Header belgilayman. Menyusi bilan yaxshi turibdi. Mana bu elementlarni olmaymiz. Albatta kopirovat qilib joylashtiramiz. Xo'p. Buni endi razmetkadan albomni qilib qo'ysak. Chiroyliroq turadi, ko'rinarli bo'lib. Xo'p, foot header shunaqa qiladigan bo'ldik. Slider qaysi birini ko'rdik? Pro. Xo'p. Slider oddiy o'sha biz ko'rgan prime slider orqali qilamiz. Qanaqadir tekstlar yozamiz. Slider bo'lishini tushunishimiz uchun mana bu sliderni shunchaki ko'p qo'yaylik. Hop. Slider bo'ladi. Bundan keyin mana bu narsa nima yoki bunisini olganmidik. Mana bunaqa animatsiyaligini oladigi, hover animatsiyaligi. Lekin o'zgina qotadi. Bunaqa ko'rinishda bo'lsa. Bu shunchaki anaqa ko'rayotgancha funksiyalar xususiyatlari. O'zimizni bir ikkita xususiyatlarimizni yozib qo'yamiz. Masalan, 724 ishlaymiz. Bu baribir hech kim e'tibor bermasdan o'tib ketadi. Xo'p. Bu narsani nima uchun Word shaklida qo'yamiz? Buyurtmachiga ko'rsatish uchun ham bo'lishi mumkin. Chunki aynan qaysi saytlardan bloklarni olishimizni, qanaqa ko'rinishda bo'lishini unga ko'rsatishimiz kerak. Print screen. Xo'p. Qilingan ishlarni galereyasi. Xo'p. Kultekdan oldik. Mana bu qismi ham kerak. Kerak bizga buni ham olamiz va pastga joylashtiramiz. Nega bu sig'ib ketyapti bir-biri? Mayli. Xo'p. Formani mana bu haykul degan temada qilmoqchi edik. Servislar bo'lsa servislar mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Additional service ekan bu. Xo'p. Mana. Formani mana bu chap tomonida savol-javob bilan qilmoqchi edik. Xo'p.
print screen. Endi formadan keyin blog bo'lmaydi saytda. Cooltextdan call to action olmoqchi edik. Mana bunaqa call to action. Xo'p. Formadan keyin call to action. Formadan keyin bo'lmaydi-ku o'zi. Qanaqadir content bo'lishi kerak orada. Balkim galereyadan keyin joylashtiramiz. Mayli. Xo'p, bu footer bo'lmaydi bunaqa ko'rinishda. Bizda mana xuddi shunaqa footer qilamiz. Ijtimoiy tarmoq linklari bo'lmaydi faqat. Tepaga yuradigan scroll bo'ladi. Xo'p, call to actiondan keyin footer. Demak, mana saytimiz tayyor. Endi shuni tashlab yuboramiz. Hazil albatta. Xo'p. Endi bu raqobatchilar sayti ham turadi. Yop bormaymiz hozircha. Zim forestlarni yopsak bo'ladi. Voy, bekor yopdik. Shriftlarni aniqlashtirib olishimiz kerak. Xo'p. Hey cool bilan cool tek qarab o'tdik. Xo'p. Shrift men o'zimdan manzaratni o'ylab turdim. Demak, men bunga Word'ga yozamiz. O'zimiz adashib qolmasligimiz uchun. Sahifani bo'shatdik. Kattaroq shriftda. Font. Mont. Montserrat. Xo'p, ranglar. Ranglar birinchi navbatda oq bo'ladi. Va ko'k hamda sariq bo'ladi. Bo'ladimi shunaqa bo'lsa? Bo'ladi. Bu misol bir ranglarni kodini bilamiz. Xo'p, F12. Buni bosib knopkaga. Voy. Mana bizga RGB kodi kerak emas, reshotkali kodi kerak. Xo'p. Men bu pastroq tushiraylik. Ko'rsatadi. Xo'p. F 3 C 2 0 ekan. Sariq rang deb qo'yaman. Sariqqa aynan mana shu ko'rinishdan foydalanamiz. Endi ko'k rang. 2D 72 BB. Xo'p. Hammasi tayyor. Endi admin panelga o'tamiz va bularni yuboramiz, chunki Wordga ko'chirib oldik qaraydigan joyimiz. Admin panelga o'tib, ishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib darsda o'rganganimizdek Hello Elementorni o'rnatib olamiz. Hosting panellarini yopamiz. Hello. Активируйте. Демек, Elementor-ды орнатыш тавсия қойды өзі, орнатамыз шөрі өзі да.
aktivirovat qilamiz. Добро пожаловать. Да-да. Рахмат. Энди қўшимча плагинларимизни ўрнатиб оламиз. Essential add-ons. Hop. Birinchi o'rnatib olaylik. Keyin aktivlashtirib chiqamiz. Contact form. Contact form 7. Ularga ham contact form mana Telegramga boradigan qilib beraman deganman. Tel sender o'rnatamiz shuning uchun. Chunki bilasiz, O'zbekiston sharoitida ko'pchilik daje emailga kirib xabar olmaydi kelgan xabarlardan. Shuning uchun kimdir agar ariza qoldiradigan bo'lsa, uni ko'rmay qolishi mumkin administrator. Yoki o'sha emailda ko'rsatilgan odam. Happy dons qo'shamiz. Happy dons qo'shmay turaylik, buni o'zi nimaga ishlatayotirik? Prime slider qo'shaylik. Prime slider eng kereklilardan. Yana bitta eng kerakligi header, footer, blocks. Header, footer, blocklarni o'rnatamiz. Eng oxirgisi to top. Scroll to top. Mana o'sha biz ko'rgan plugin. Ustanovleniyga kirib hammasini belgilaymiz. Aktivirovat. Xo'p. Kelemas. Hech qanaqa tanishish boshqa narsalar. Bu ham kerak emas. Xo'p. Endi strangeni ochamiz. Mana bu kelasini o'chirib tashlaymiz. Kerak emas. Yangi strangeni bosh sahifa deb qo'yamiz. Tributni host element qilish esdan chiqmasin. Opublikovat. Endi boshlaymiz.